Voy vo! Garri Potterni uyiga o'xshar ekan. Ramazon aytib kel, voy bo'ldi, брат, hazillashdim. Otish kerak. Брат im, mana sherigingiz, otmadim, qarang. Yompo keldi qoch. Voy, tepaga kimdir chiqib ol. Men emasu. Va tusha, ko'zingga o'laymi o'lgur, meni jaymi? Брат im, men sizni otmayman, bo'ptimi? Unutmang meni. Chiroyli joy ekan, a. Vuy! Meni, брат im, брат im aytdi, men bor ekanman desa, hech kim yo'q ekan. Yor yor yoring, uy. Uyami? Voy vo, kavshanishini oshnamga o'xshaydi. Karvon ko'rdim tuyalari. Voy, bu nima? Voy, voy, mana olib qochib ketdi. Tir, tir, hat, hat jonivor. Tog'varov qo'ysam uzolma. Voy, брат, otmang, voy, otib tashladi. Zo'r gap aytaymi? Oilam, shu kungacha mani поддержка qilganinglar uchun kattakon rahmat. Ramazon oyi munosabati bilan поддержка sizlardan, xayrli tarqatish esa mendan. Oilam, ushbu videoga like bosib, kommentariyaga o'z IDingizni yozib keting. Men qo'limdan kelgancha hammaga UC tashlashga harakat qilaman. Va albatta, oilam, agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, chunki inshaalloh shu oy 200 ga bo'lamiz. Hammaga kattakon rahmat. Сидя у окна, пока я зависаю.